Assalomu alaykum aka, men hozir Sinsinati shahrida bo'lman. Bu Samarqand o'zining milliy do'koni ochilgan, o'sha milliy taomlar har xil narsalar sotiladi. Shu o'zimizning urf-odatga tegishli shular bilan tanishtiraman. Men bu yerda kolbasa zili, tashkentskiy salami. Pound 15.49 ekan. Musulmanskiy salami, halol go'shtdan tayyorlangan bir tali juda ko'p. Kota sarsiment kazıl basılı. Hoş geldin bu ara. Kemenin halal boş adı al buddu. 999 pound. Kovrası iken. Bana milli tavımlı uzgeçe. Şimdi harika yani boş tavımlı. 11'lada bu da Samarqand osh tayyor bo'ladi. Endi boshqa yana o'zimizdan ovqatlar tayyor bo'ladi, svejiy. Ha, mana Samarqand oshi, bu endi pound 799 o'sha 450 gram. Ну, где-то 14-15 dollarlarga aylanadi, 2 poundcha chiqadi. Keyin mana tandir somsa mana bitta. Keyin duxovka somsalar bor. Ya, duxovka somsa, tandir somsa donalab sotiladi. Hoş 299 tandır somsa ham 299 o'sha bahoda ekan. Mana qovuni ham mana O'zbekiston qovuniga o'xshaydi, o'zi Braziliyada o'stirilgan. Pound 179, ya'ni taxminan 10 dollarga yaqinlanadi bitta butun qovun. Ha, bu yerda hammasi halol go'shtdan qilingan. Mana endi mol go'shtdan qilingan qozon qop, mana pound 799. Keyin haqlar tandir go'shtlar ham qilinadi bir xillarda. Endi har doim qilinmaydi-yu. Ko'pincha qilinadi. A bu yerda salat adzel, vinegret, shuba, olivye, tanta puntuzamida. Paunti 699. Endi har qanaqa 899 dan ham bor. Mantti tuzlamalar. O'sha chimchi, ish qilib selyodka, pomidor. Assortiment katta. Bu yerda azildi endi ruskiy shokolad, har xil turetskiy konfetlar. Assortiment juda ham ko'p. O'sha shirinli har xil. Mana novat 747 dollar 49 sent pound. Keyin shordaniylar, bu endi 999. Hammasi O'zbekistondan olib kelingan, mana kafe, shokolad, mana o'zimizdan pista bodom maydasi. Bodom. Bu hammasi aniqa O'zbekistondan keltirilgan. Ajal. Bu O'zbekistonda ishlab chiqarilgan, qamo chaqichmi yo kampit parvarda. 641 ekan o'sha obchi bahosi. Bular ham parvarda o'sha, bular konfetlar ekan. O'zbekistonda ishlab chiqarilgan. Biranqa quality check qilib qo'yasi bo'ladi. Shtat ko'rmadim. Xo'sh, mana katta adel, bu yerda endi paxta gulli chinnilar, o'zimizning milliy chinnilar har xil. Keyin o'sha cho'mich osh, o'sha osh damlashga, kapkur, har xil narsalar, shashlik tayyorlashga, endi kak suvenir sotuvchisi bo'ladi yoki ro'zg'orga ishlatishga-da. Paxta gulli lagan katta razmerda 54.99, piyolalar 649. Xo'sh, choyni 32.49 ekan. Bu yerda maydaroq o'sha laganlar 37.99, 31.99. Mana bizani milliy laganlar 39 dollardan oshuv, keyin 44 dollardan oshuv, endi taksilar bilan-da. Taksidan keyin yana qo'shimcha bo'lsa kerak. Uzr, men hozir yana qayta so'radim. Bu yerda masalan bu baholar mana 25.99 nalogi taksi ichida ekan bularni. Masalan, уже hisob qo'yilgan-da. Так что qo'shimcha yana anaqasi yo'q.
Ну мана шашлик қиладиган 99 ва 99. Кейин ҳар хил сиқли сиқларни анақаси 99 дан экан биттаси. Энди ҳар хил анақаси бор буни. Сиқларни арзонроғи ҳам бор. Мана 179. Кейин пастда бу қиматроқ экан 899. Ман номи 28 литрли қозон. Har qanaqa qozonlarda bu yerda. Eng kattasini bahosi 319 dollar ekan. Bu keyin qo'lbola kichkina o'sha oilaviy qozonlar. Har xilani 10 litrli, 20 litrli ham eng kattasi ekan. Ko'rpalar ham sotilar ekan bu yerda. Bitta ko'rpa 1.99 mi? Taksisi ichida. Mana bu qurt mahsulotlari ish qilib. Endi bu yerda mahsulotlar O'zbekistondan, Rossiyadan, yevropeyskiy mahsulotlar. Bizani Qorasqandga o'xshar ekan. 1.29 mi? Mana bu yerda ayron, kefir, yogurt. Ko'pdan ko'p soklar har xil. Mana bu tok oshiga tayyorlaydigan narsalar, tuzlamalar, bonkada konservani, keyin baqlajon ikra, har xil ikralar. Mindan ming ko'p narsalar bor deb o'tdi. Yo'q kelsanglar, o'zingizlar xohlaganini tanlab olasizlar. Shunaqa qilib bu videoni ham sekin yakunlaymiz. Sog' salomat bo'linglar. Xudo xolisa keyingi videolarda xabarlashguncha.